Do'stim tinchlikmi, nima qarabsan? Chaqirding. Jinnimisan, nima qilyapsan? Kecha seni uyingga borgandim. Bormaydiganman. O'zingiz bilib boring. Axir bolamman. Nima menman? Oyog'im og'riyapti deyapsiz. Qayerdan topaman men shuncha pulni? Bilasan-a, meni onam mana shu yerda yotibdi. Nogiron bo'lsa ham, bitta joyda yotsa ham, tirik bo'lsa bas edi. Onangga qilayotgan muomala menga yoqmadi, do'stim. Onangni unday behurmat qilma, do'stim. Rahmat senga. Qayerga ketyapsan? Onamni duosini olishga. Onang uyda emas. Qayerda? Raddonni to'g'risida ochilgan Nova klinikasida. Ona. O'zingni bos, bolagina, men yaxshiman. Ona. Meni kechiring, men hammasini tushunib yetdim. Kechirim so'rama, bolajonim. Onalar hech qachon o'zini bolasidan xafa bo'lmagan. Bo'ldi ona. Sizni davolatamiz. Mana shu больницада qancha bo'lsa yotasiz, davolanasiz. Men o'zim davolataman, o'zim qarayman sizga. Assalomu alaykum. Bola yaxshimisiz? Keling doktor. Yaxshimisiz aka? Tuzimsiz? Doktor, o'zingiz kirib qolganingiz yaxshi bo'ldi. Yana qanaqa muolajalaringiz bor? Onamni yaxshi davolatishimiz kerak. Nova klinikamizda kardiolog, terapevt, pediatr, stomatolog, ginekolog, undan tashqari barcha turdagi fizioterapiyalarimiz mavjud. Aka, onangiz sog'lig'idan xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Malakali hamshiralarimiz tomonidan muolajalar o'tkazilyapti. Undan tashqari kunda vrachlarimiz tomonidan tibbiy ko'riklardan o'tkazib borilyapti. Doktor, rahmat sizga. Onamni sizga topshirdim.